Ana China avtobuslari Andijonimizda Andijon akalarga moshina sotdik. Qolgani KX-ni 2020-yil narxini 23.800 ga sotdik. Bular internetda, Instagramdan ko'rib kelganlar, mana yaxshi kunlarga aka. Yaxshi kunlarga. Ayting, nima tashlab berdik videolarning hammasi qonuniy ekanmi, qanday ekan? Internetdan ko'rib keldik, hamma ma'lumotlarni video orqali tashlab berdi. Yolg'on hech qanaqa narsa o'rnashgani yo'q. Juda mashina bizga ma'qul keldi. Narxlarni ham tushirdi narxni qilib. Kelishdik. Akalarimiz juda mehmon do'st ekan. O'zimiz Andijondan keldik. Juda bizni yolg'iz qo'yishmadi. Sizlarga ham bemalol ishonib kelib, bunaqa o'z mashinalarim yana bor ekan. Xarid qilishinglarni maslahat beraman. Juda zo'r odamlar ekan. Aka yaxshi kunlarga, mininglar, mayli, sog' bo'linglar, baraka toping aka.